O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Tojikiston Respublikasiga rasmiy tashrifidan so'ng O'zbekiston Jurnalistlar Uyushmasi hamda Tojikiston Jurnalistlari Ittifoqi o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolangan edi. Ushbu kelishuvga ko'ra, joriy yilning 23-27 noyabr kunlari Tojikiston Jurnalistlar Ittifoqi delegatsiyasi O'zbekistonga tashrif buyurishdi. Ikki davlat o'rtasidagi hamkorlik jurnalistika muhitini yaxshilash, shuningdek muayyan doiralarning manfaatli hamkorligini saqlashga qaratilgan. Safari Hayati İttifakı Jurnalistleri Tojikiston Tojikiston Jurnalistleri Delegasiyasining bugungi kundagi O'zbekiston Respublikasiga safari Tojikiston va O'zbekiston jurnalistlari o'rtasida 7-may kuni imzolangan kelishuv asosida amalga oshirilmoqda. Aytish joizki, 2018-yildan so'ng ikki davlatning buyuk yetakchilari Tojikiston Respublikasi Prezidenti Imomali Rahmon va O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tinimsiz sa'y harakatlari va uzoqni ko'ruvchi rahnamoligi bilan barcha sohalarda hamkorlik izchil rivojlandi. Bu ikki davlatda o'zaro hamkorlik jurnalistika sohasidagi o'sishga ham olib keldi. Tajriba almashish, jurnalistika, shuningdek axborot vositalari xodimlarining malakasini oshirish maqsadida hamkorlik shartnomasi imzolandi. Avvaliga O'zbekiston jurnalistlari delegatsiyasi Tojikistonga borishdi. 5 kun davomida ular tojikistonlik hamkorlari bilan ko'plab uchrashuvlar o'tkazdilar. Ushbu uchrashuv kelgusidagi hamkorlik uchun birinchi qadam bo'ldi. O'zbekistondagi safarimizda esa 5 kun ichida Toshkent, Buxoro, Samarqand shaharlarida soha mutaxassislari bilan bir qator uchrashuvlar o'tkazilishi kutilmoqda. Biz O'zbekiston Respublikasining mustaqillik yillarida erishgan yutuqlari, shuningdek güzel hududları bilan yakından tanışmoqdamiz. Bularning barchasi ikki davlatda ham jurnalistika muhitini yaxshilash, shuningdek muayyan doiralarning manfaatli hamkorligini saqlab qolish uchun zamin yaratadi. Tojikiston va O'zbekiston o'rtasidagi hamkorliklar kun ora yangi temp bilan rivojlanib boryapti desak xato bo'lmaydi. Zero ki ikki davlat rahbarlarining olib borayotgan oqilona siyosatlari tufayli O'zbekiston-Tojikiston munosabatlari yangi bosqichga ko'tarildi va mana shu oqilona siyosat tufayli bugungi kunda barcha sohalarda keng ko'lamdagi hamkorliklar davom etmoqda va bugun biz bir guruh tojikistonlik jurnalistlar O'zbekistonga tashrif buyurdik. Tashrifdan asosiy maqsad hamkorliklarni yo'lga qo'yish, o'zaro tajriba almashish edi. Biz safar jarayonida juda ko'plab idoralarda bo'ldik, ko'plab ommaviy axborot vositalari faoliyatlari bilan tanishdik va shu barobarida Toshkentning hashamatli binolarida bo'ldik. Jumladan biz teleminorada bo'ldik, juda ham katta taassurotlar bilan oldik va o'sha teleminoradan va mana hozir ayni lahzalarda biz IT parkning 23-chi qavatida turibmiz va Toshkentni ko'rib juda ham haligi havas qilishga arziydigan shahar bo'lib juda ham tez templarda rivojlanayotganligini guvohi bo'lyapmiz. Men o'ylaymanki, agar doimiy ravishda O'rta Osiyoning markazi, gavhari bo'lib kelgan Toshkent va Toshkent bugungi kunda mintaqada xavfsizlik masalalarini, hamkorlik masalalarini, yaxshi qo'shnichilik aloqalarini tiklashda ham yetakchilik qilmoqda va jurnalistlar har doim ham do'stlikni, hamkorliklarni targ'ib qiluvchi, tarannum qiluvchi, inikos qiluvchi shaxslar bo'lishgan va ommaviy axborot vositalari esa hamisha jamiyatning ko'zgusidir. Biz ana shundan foydalanib, biz hamkasblarimiz bilan tajriba almashib, o'zaro mana shu bo'layotgan yangiliklardan, bir-birimizdagi olib borilayotgan rivojlanish taraqqiyotdan xabardor etish maqsadida va kelajakda hamkorliklarimizni yana ham yo'lga qo'yamiz degan umiddaman. Va men xulosaga keldimki, o'zaro tajriba almashishlar ishlarimizni yana ham manfaatdor bo'lishiga olib kelar ekan va biz o'zbekistonlik hamkorliklarimizdan o'rganadigan juda ham ko'p narsalarimiz bor ekan. Hamisha do'stligimiz abadiy bo'lsin, hamkorliklarimiz bundan ham rivojlansin. Kelajakda biz Tojikistonda faoliyat yuritayotgan, o'zbek tilidagi faoliyat yuritayotgan ommaviy axborot vositalari hamisha hamkorliklarga tayyormiz.